Eng ko'p o'qilishi kerak bo'lgan duo shu ekan: Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azabannar. Nima deyapti? Ey Robbim, menga dunyo hasanotini bergin va oxirat hasanotini bergin va do'zaxni azobidan saqlagin. Hasanat nima? Hasanat yaxshilik. Endi bu yaxshilik deb qo'yyapmizu, lekin bu qanaqa yaxshilik? Agar buni biz sharhi bilan tarjima qilsak, shunday ma'no chiqar ekan: Robbana atina fid dunya hasana. Ey Robbim, bizga bu dunyoda nimaiki yaxshilik bo'lsa, o'shani ber. Chunki odamlar yaxshilik deganda hammani o'z tushunchasi bor. O'g'il ko'rmayotgan odam o'g'il ko'rishni yaxshilik deydi, qarzi bor odam qarzdan qutulishlikni, kasal odam davolanishlikni, hojati bor odam hojati ravo bo'lishlikni yaxshilik deb o'ylaydi. Lekin u bitta yaxshilik deb o'ylayapti. Ammo bu dunyoda nima yaxshiyu oxiratda nima yaxshi, Olloh biladi, biz bilmaymiz. Shuning uchun bu duoni ma'nosida Robbim, menga bu dunyoda nimaki yaxshilik bo'lsa, o'shani ber deyapti. Ana o'shani so'rash kerak aslida. Nimaiki bo'lsa, o'shani bergin va qiyomatda u dunyoda nimaki yaxshilik bo'lsa, shuni ber, do'zaxni azobidan bizni saqla. Ana o'sha duoni qilish kerak, azizlar.